Tak, hammaga assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan Crazy Bulldrop kanali. Bugungi videomizda, bolalar, yana Bulldropni openga qilamiz, bolalar. Hop, kechasi kommentda 779 narsa bor, shuni sotamiz. Buni kecha Glock keysiga promokod olib turib, shundan tushirgan edim. Endi 779 bull coinga open case qilamiz, bolalar. Open case'imizni boshlashimizdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoga bir dona like bilan qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esinglardan chiqmasin, bolalar. Videoga ham promokod qo'yib ketaman. Hop, yana bo'lmasam biz Glock case'dan ochib ko'rmoqchimiz, bolalar. Hop, yana Glock case'dan ochamiz. Hop, narsalarni ko'rib olaylikchi. Qani bo'lmasam, давайте bittalik ketdi, давай, gaz. Давай, нормальный narsa ber, iltimos. Jala ovoz chiqmayapti buni bilib. Bay bo'lyaptimi? Qancha bu? Yaxshi bo'lsa kerak. Yo'q, bay 38 ekan bu. Bu mayli, dattu. Ancha balansimizda bor bizda. Cho'chimaslik kerak muhimi. Hop, endi chiqamiz bundan. Endi biz PUBG o'tib ko'ramiz. Yo, stand-upni ochay ikkinchi. Bunda bilpasam bor edi, stand-upda adashmasam. Stand-updan qaysi kesni ochamiz? Keyin kommentariyaga ham yozib qo'yinglar, bolalar. Qaysi kesni ochishimni. Hozir bunda bulpas qancha ekan? Voy bala, bulpas bitta ham yo'q dala. Hozir bulpasni ko'taramiz endi. Maksimalniy. Shu bulpasni keskin tanlaymikan yo nimanimi? Stand-upnimi? Keskida lekin vashi ko'p ekanda bular narsalar. Men stand-upda qo'ysam hozir sal normal edi unda ham. Ja ko'p emas u. Normal narsalar berib qolishi mumkin. Ну, stand-up qilaveramiz. Bo'lmasam biz qaysi kesni ochsak ekan? 25 lik kapitanni ochakmi? Давай. Gaz ikkitalik. Ochib ko'ringlar sizlar ham shu keyslardan. Yo'q, bizga hozir minusga berdi. Minus berdi. Hop, endi bittalik ketdi. Yuqoriroqqa qo'yib. Videoga like bilan kanalimizga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Yo'q, 4 ta minus. Hozircha to'rtta minusdamiz, bolalar. Yana bitta. Ha, yaxshiroq narsa ber. Voy bile. Şey, narigisi ham yaxshi edi-da, bile. Chiqamiz endi bundan. U qaysi stansiya bo'lar ekan? 348 bo'libdi endi. Mana shunday mayda keslardan ochaveramiz, bolalar, chunki bulpas ko'tarish kerak muhim bizga. Katta risk qilmaslik kerak muhim. Mana shu 19 talikdan давайте 4 talik. Ochmayapti-yu. Bo'ldi, ochdi. 60 ta yaxshi, yaxshi plyus. Satrab yubordim pistolni. Ketdi yana. Yo, endi yomon minusga tiqdi lekin. Bergan plyusni qaytarib oldik. Ketdi, yana ochaveramiz. Muhimi bizga bulpas ko'tarish kerak. Ya, hatto 5 darajaga borib olsam. Avi ham yaxshi, yo, bular 27 ekanda. Satrab berganda 200 bo'lardi. Hop, endi nima qilay, chiqaymi? Bittalikmi? Ya, bitta oxirgisi ochaylikchi. Balki berib qolar. Voy, bil to'xta. Voy jalad. 119, ana ko'ryapsizlarmi? Ana shu to'lka o'tib ketgan narsa statrak bo'ladi-da, biladi. Mana to'xtaganda 119 deb berishi 100% edi, biladi. O'tib ketganda ataylab, biladi. Asabimizni bilan statrak ko'rsatyapti. Bu qaysi kes ochsa ekan endi? 69lik tik-tak degan kesni ochaymi? Yo'q. Hozir somsadan ochamiz, ketdi. Qancha? 41, yaxshi. 8 plus. Yana bitta ket. Yo'q, bular Nargis yaxshi edi, bular 15. Yo'q, shu yaxshi. Lekin minusdamiz. Cho'raylikchi 20 bo'lar ekan. Plus berar balki. Qancha bu? Vajr 15 u bular. Hop, kesdan upgradega kiramiz endi shu 15 ta masalan necha bo'lsa bo'lar ekan? 50 ga qo'yaymi? Yoki ruletkaga kirib turib mana shu galov tikishga qo'yib yuboraymi? Hech kim tikkan yo'qda, lekin biladi. Bir kishi tikdi xolos. Nima qilsam ekan? Hozir odamlar tikaversincha aka, shunga qarab qo'yib yuboramiz aka. Eng ko'p tikilgan 15 ta bo'ldi. Davay. Paxta qo'yaveramiz. Balki tushib qolar bizga yana. 47% tushish shansi endi. Ruletka o'yini ham yaxshi ekan bolalar. Agar o'ynasalar, sizlarga aylan tushib qolsa, kattaroq summa yutib olishlar mumkin. Mana 30% tushdi. 15 tiki mana 51 ta olyapman hozir. 648 edi, hozir uni ko'payadi. Shaxsga 15 ni qaytarib berdi и 641 dan juda pastroq edi desam. Lekin plus berdi normalroq. O'ynab ko'ringlar shunaqa o'yinlardan ham. Endi biz boylikda xotirjamlik, Pakoy va Bogatskidan ochamiz ketdi. Mana shu 477 lar ber. Qancha yaxshi menimcha. Normalniy 83 zo'r. Davay, gaz yana bitta. O't va jala qimmat edi bu 300 mi? 370 edi. Bilet. O'tsa ham plus, qolsa ham plus edi lekin. Bu nima beradi endi? Vay jala. 2600. Ha, bo'ldi, bu yuqori hafta ekan. Bo'ldi bu. Ha, bu tushganda ham bermasdi-yu. Yuqori haftaga o'tib ochamiz endi. Tushib qolsamiz 0.01% ekan tushamiz. Davay. Yaxshi menimcha 100. 10. Jiban bilasiz-ki 100 bo'lyapman. Chiqamiz bilib, ko'takanni. Bitta plus berdi, keyin qolgan bergan pluslarni ham minus qilib qaytarib oldi. Bila, endi 2 bo'libdi bo'libmiz. Mayda keyslardan ochaveramiz, uni 5lik super degan keyslar bor edi-yu. Mana shulardan 10 tal 10 tal ochaveramiz bilib. Mana shunday yaxshi ko'tariladi. Agar bersa ham yomon beradi lekin. Bir marta mana shu 271 deb bergan. 0.01% bilib. Yaxshi menimcha plus minus 8 ta minus. Mayli, davay yana bitta ochamiz 10 talik. Ketdi. Plus beradi degan bittami? Yaxshi 48, хорош. 64 ta. 14 ta plus berdi. Endi bularni shartnomalarga kirib kuchaytirib olish kerak. Hammasini qo'yib yuboramiz, poxol. Davay. Jala bay bo'ldi. Yuqori holda qo'ygan narsalar. Boshqatdan kiramiz endi. Davay. Hozir ochib olsin. Ochdi. Hammasini qo'yamiz. 48 tursa mayli. 16 qo'ydim. Hozir qancha tushar ekan endi ko'ramiz. 13 3 ta minus berdi. Buni sotamiz. Bu 48 ni ham sotamiz shaxsiyatga kirib. Yo'q, sotmay qo'yaylik. Hozir kuchaytirishga kirib, kuchaytiramiz aytgancha. 48 dan nechiga qo'y? 70 gami? 60 ga qo'y. Davay. Tushadigan yutaman 76%. Yo, блядь, tushmadi. Заебал, 76% ham tushmaydimi? Хуй, блядь. Sikay. 20 qo'yamiz endi. 20ni 50 ga qo'yamiz, 40 ga qo'yamiz, давай. 47%, давай. E, jalabi ham tushmadi. Haromxo'r, nima tushmayapti? Turishdan bilyapman. Jala 30 qo'yamiz, 30 da 60 ga, давай. 50 ga qo'yaychi, bitta. 56%. Jala. 70 qo'yamiz endi, onasini sizga. Похуй bizga, блядь. 70 da masalan 100 ga qo'yaymi? 140 ga qo'yamiz. Давай. Tushmasa jibam bo'ladi, jala. Bu necha tushdi, yaxshi. Xayriyat, tushmaganda ori пиздец. Buldrop qaytib kelmasin, блядь. Давай, yana bitta endi biz kattayni ochamiz, ketdik, 25lik. Yuz beradigan bittaman hozir. Voy, to'xta, to'xta. Kechala 382, yaxshi. 40 ta bo'ladi. Sotamiz. 656 balans, yana bitta ketdi, gaz. O'sha gap, bolalar, videoga like bilan kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. To'xta. Voy, блядь, qilich. 108 edi, блядь. Yomon ko'p mashina beryapti, to'g'ri, блядь, tez osish ket. 10, блядь, boshqalarda tez osishda, блядь, tiring deb turib пиздец narsa beradi, menda, блядь, мусор narsa beryapti, блядь. Hop, endi bulpas oshgan yo'q, jichcha bor menimcha osishga. Manavi milliondan, давай. Dal ochamiz 39likka. Ber yaxshiroq narsa. To'xta, to'xta, va jalil 360 edi. To'xtamayapti вообще. Давай, yana bitta yer. Bitta kes bermadim, yana qayta-qayta ochib ko'raverish kerak, balki berib qolishi mumkin. Yana shuni заебал bilan yana shuni berdik. Kuchaytiramiz, keyin, bolalar, videoni tugatamiz shu joyida. Hop, endi biz 17 ni 50 ga qo'yib ko'ramiz, bolalar. Nima tushadi ekan? Tushami, yo'qmi? 100% aytaman, tushmaydi har yili. Yaxshi ikkita bor. Блядь, qoldi, блядь. Hop, hammaga xayr, bolalar, sizlar bilan Crazy bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr, bolalar.